Assalomu alaykum Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Sherali Jo'rayev ko'plab qo'shiqchilar qatori juda ko'p yillar zapretda bo'ldi. 90-yillarning 2-yarmidan boshlab to 2016-yilga qadar O'zbekiston jamoatchilik diqqat markazida faqat bitta odam bo'ldi. Tabiiyki, Karimov. Qolganlar birin-ketin yoki o'zini saqlash maqsadida yoki tepadagi buyruq sababli xalq e'tiboridan uzoqlashtirildi. Sherali Jo'rayev 90-yillarning o'rtalarida zapretga tushgandi. Agar e'tibor bersangiz, u eng ser mahsul davrida katta konsertlar bermadi. U uchun xalqlar do'stligi, Turkiston yoki boshqa san'at qasrlarining eshiklari doim yopiq edi. Karimovning xarakteri juda og'ir edi. U kimnidir yomon ko'rib qolsa, boshqa kechirmasdi, kek saqlab yuraverardi. Lekin eshitishimcha Karimov ham Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini yaxshi ko'rgan. Shunday bo'lsa-da, u uni to'liq kechirmagan va sahnaga qaytarmagan. Shuning uchun Sherali Jo'rayev xalqqa ko'rinishning yagona usulini topgan. U o'z uyida konsert berib, qo'shiqlarini sher studiyasida yozib, disklar orqali xalqqa tarqatgan. Bunga davlat hech qanday moneylik qila olmagan. Hatto adashmasam 2001-yilda Hamza teatri qayta ta'mirlanib, Milliy akademik drama teatri deb nomi o'zgartirilganda shu teatrni qayta ochilishiga Islom Karimov keladi. Shunda Sherali Jo'rayevning yaqin do'stlari, shoirlar va adiblar u bilan Karimovni yarashtirish maqsadida Sheraka teatri zinapoyasida biz bilan birga turing, Karimov hamma bilan ko'rishib kelib, siz bilan ham ko'rishib yarashib ketadi degan. Shunday ham qilishgan. Karimov hamma bilan qo'l berib ko'risha turib, Sherali Jo'rayevni ko'rgach, qolganlar bilan ham salomlashmay teatrga kirib ketadi. Qiziq davrini boshdan kechirdi. Katta bitta davlatda faqat bitta odam gapirardi, o'ynardi, kulardi, yig'lardi, qo'shiq aytardi, maqtardi, tanqid qilardi. Boshqa hamma tomoshabin edi. Bitta davlat, bitta odam. Sherali Jo'rayev faqat uyida, Yulduz Usmonova Turkiyada, Obid Asomov Rossiyada. O'zbekistonda fobiyalar ko'p, lekin millatga, davlatga va xalqqa real va juda katta zarar yetkazgan asosiy narsa bu davlat diktaturasi bo'ldi, boshqa narsa emas.